Телеканалымыз орқали намойиш этилаётган Муҳаббат тафти сериалы қаҳрамони Арнаф, яъни Барун Сабти ва ниҳоят Тошкентда. Фурсатдан фойдаланган ҳолда биз ҳам қисқа суҳбат уюштириб, ноодатий саволлар билан унга мурожаат қилдик. Салом, намасте, Барун Сабти. My name is Jaloliddin. Телесериалда жиддий образды кўрганмиз, фақат қора кийимларда, лекин ҳаётда қандайсиз? I love black in personal life too. Hayotda ham qora rangni yoqtiraman, ammo bu serialdagi obrazimning bir qismi. Aslida juda jiddiy emasman. Kim javonimda turli rangdagi liboslar ko'p. 2012-yilda Osiyoning eng kelishgan erkagi deb sizni topishgan ekan, Osiyo miqyosida 10-o'rinni olgan ekansiz. Bu ham katta natija va bu qanday sodir bo'lgan? I have no idea about that. To'g'risi bundan xabarim yo'q edi. Avvallari model sifatida ham faoliyat olib borganman. Shu sababli balki bu nominatsiya menga nasib etgandir. Uchrashuvda barcha uchun jiddiy qahramon sifatida tanilgan Arnafning boshqa qirralari ham ochildi. Oh my god. I'm a bad singer but yolg'iz qolganimda qo'shiq xirgoya qilishim mumkin, ammo bu gal siz uchun kuylayman. You got eyes that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as blessed as bright blue sky. Tabiiyki, aktyor hozirda qizlarning yoqimtoyiga aylanib ulgurgan. Ketma-ket tushirilayotgan suratlarni bizning dastur uchun olingan selfie yakunlab berdi.